Yurtimizga amaliy tashrif bilan kelgan Qirg'iziston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Ruslan Kazakbayev bilan Tashqi ishlar hamda investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligida uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Muloqotlarda yaxshi qo'shnichilik, strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlikni yanada mustahkamlash, savdo-iqtisodiy, investitsiya, sanoat kooperatsiyasi, transport va logistika sohalari bo'yicha aloqalarni rivojlantirish hamda yangi istiqbolli loyihalarni birgalikda amalga oshirish yuzasidan o'zaro fikr almashildi. Tashqi ishlar vazirligida bo'lib o'tgan muzokara chog'ida siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiya, transport, kommunikatsiya, suv xo'jaligi va madaniy-gumanitar sohalarda O'zbekiston-Qirg'iziston hamkorligining hozirgi holati va uni yanada rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. Vazirlar ko'p tomonlama tuzilmalar doirasidagi o'zaro aloqalar, shuningdek, mintaqaviy va xalqaro kun tartibini muhokama qildilar. Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi hamkorlikning ijobiy suratini saqlab qolishdan ikki tomon ham birdek manfaatdor ekanligi ma'lum qilindi. Tomonlar shuningdek COVID-19 ga qarshi kurashish va pandemiyaning O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi munosabatlarga ta'sirini minimallashtirish bo'yicha birgalikdagi sa'y-harakatlar to'g'risida fikr almashdilar. Tashqi ishlar vazirligi rahbarlari O'zbekiston-Qirg'iziston hukumatlararo komissiyasining va ikki mamlakat chegaraoldi viloyatlari hokimlari kengashining navbatdagi yig'ilishini o'tkazish muhimligini ta'kidladilar. O'zbekiston Respublikasi va Qirg'iz Respublikasi o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlikni mustahkamlash muhimligi qayd etildi. Uchrashuv yakunlari bo'yicha qo'shma bayonot qabul qilindi.